audio kitob 22 ikkinchi trek bir kunlik taksichi poyezd siljidi umid soatiga qaradi shu zahoti yana vagon oynasiga tikildi qayom ota kupe ichidan u bilan xayrlashmoqda edi umidning ko'ngli allanechuk bo'lib ketdi balki bu holat unga otadan ko'chgandir ota ham xira vagon oynasi ortida g'alati turardi umidning ko'z o'ngidan o'tayotgan vagon oynalari tezlashdi u eng aziz odami bilan xayrlashgandek bir xo'rsindida mashinasi tomon yo'naldi moskvichning eshigini ochib ichkari kirib o'tirdi nahot odam bir kunda birovga yetti yod begonaga shunchalik o'rganib qolsa qayim otaning g'alati bechora <laughs> hol turishi ko'zlaridagi mung xullas nimasidir unga ta'sir etgan xayoliga chuqur o'rnashgan edi o'zi qotma yelkasi g'alvaygan palto kiygan oyoqlarida mahsi kalish boshida quloqchini tushirilgan telpak qo'lida kichikroq qopcha tutgan bu chol tong sahardan buyon ko'z oldida necha marta namoyon bo'lgan bo'lsa hozir ham o'sha tartibda qaytarila boshladi sovuqdan umidning eti ju'njikdi oyoqlarining uchi muzlaganini his etdi motorni o't oldirdi muhabbat ham kutayotgandir deb ko'nglidan o'tkazdi u mashinani o'rnidan siljitarkan yo'llar muzlama havo sovuq xavotir olayotgandir mana qiziqqan taksichiligi ham bir <laughs> kunlik ekan qiziq birovga do'ngan ish birovga do'navermaydi har <laughs> narsa avval yaxshi ko'rinadi umidku to'g'ri kelganga ishonib ketaveradiganlardan emas ko'p narsaga toki yuzma yuz kelmaguncha ishonmaydi biroq ko'pchilik bemalol shug'ullanyapti shu kooperativ kirakashlik bilan qo'ni qo'shnisi anchagina o'rtoq <laughs> yaqinlari <laughs> aslida uncha xush ham yo'q edi o'zi ammo bekor o'tirgandan ko'ra mashinasi bo'lgani bilan ro'zg'orda nima ko'p kam ko'z ko'p o'zini bilgan odam bir harakatini qilmasa bo'ladimi har kim ham ro'zg'or dardida bir dasturul amalni o'ylab yuradida avvaliga uyaldi chaqqon do'stlarning maslahatiga ham ko'nmay yurdi nihoyat bir kuni xotini bilan maslahatlashdi mashinasi yomon emas yaraydi doim bo'lmasa ham ishdan keyin baxti bemalol o'zi ham yomon haydovchi emas ikkilanib ikkilanib oxiri muhabbat ham ro'yxushlik berdi bir tomondan umidning fe'li unga ayon o'ylamay ish qilmaydi qolaversa qaror qildimi qaytmaydi ko'ndi rasmiyatchiliklar bajo keltirilib nihoyat bugun sahar soat beshda u tirikchilikka otlandi juda qiziq bo'ldi ishni vokzaldan boshladi vokzaldagi taksilar to'xtash joyiga kelganda soat oltidan o'tib qolgan navbatdagi poyezd allaqachon kelib yo'lovchilar deyarli tarqab bo'lgan edi bekatda yer tepgancha uch kishi turardi bironta ham mashina ko'rinmasdi u to'xtashi bilan uchovlon shoshilinch shu tomonga yurdi darhol ikkala eshikni ham ochishdi so'rab netmay o'tira qoldilar oldingi o'rindiqqa o'rta yoshlardagi diplomat ko'targan yo'lovchi o'tirdi orqaga quloqchini tushirilgan telpak kiygan chol bilan yoshroq yigit joylashdi diplomatli yo'lovchi oh oh sovuqni ya yurgiz e uka yetib olaylik chinor dedi qo'llarini bir biriga ishqab massiv dedi orqadagi yigit telpakli indamadi umid yo'lga tushdi avval albatta chinorga boradi chinor yaqinroq keyin o'sha yerdan to'g'ri massivga haydaydi telpakli qayerga borar ekan? siz qayerga hu so'radi u yo'lni rejalashtirar ekan choyxonaga dedi ota xijolat tortgandek bo'lib qaysi choyxonaga dedi umid hayron qaysi choyxonaga bo'lsayam xo'rsingandek entikdi chol oldingi o'rindiqdagi diplomatlik kishi tomoq qirib qo'ydi so'ng sabri chidamadi shekilli gapga aralashdi ota qayerlardan so'raymiz shu bir qishloqdan javob qildi chol ovozidan nihoyatda sovqatayotgani bilinib turardi bu bu yoqlarda nima nevara chevara bormi yo'q nevara bor yo'q emas o'zimiz tomonda ha ish bilan deng ish bo'lib ham shunday mehmonga ekanda bundan chiqdi mundoq tanish bilish degandek aylanib o'zimiz deb gapni qisqa qildi ota aftidan uning suhbatni davom ettirish istagi yo'q edi pichadan so'ng qo'shimcha qildi shu birorta choyxona bo'lsa o'sha yerga borsak isinib tong ottirib keyin mashina muyulishlarda sirpanar ko'ngilga xavotirlik tashlardi katta shaharning yoritilgan ko'chalaridagi elektr nurlaridan yo'l yiltiroq oynadek ko'rinar yurakka g'ulqulasolardi mashina biroz tekis yurgach diplomatli kishi o'smoqchiladi choyxona bormi bu atrofda shobir aka umid yelkasini qisdi diplomatli kishi ota bilishimcha mehmonsiz bu bizda unaqangi siz aytgan choyxonalar qolmagan yo'q emas boru nomiga choyxona kunduz ishlaydi hammayoq mehmonxona bo'lib ketgan chet elliklarga ham alohida mehmonxona joyni ammo bilmayman dedi mashina o'ngga qayrildiyu diplomatli kishiga jon kirdi o ana biz keldik rahmat dedi u ana shu yerga to'xtab qo'ya qoling eshikni ochib tushar ekan qo'lidagi pulni umidga uzatdi umid pulni qo'li bilan olishga iymandi o'rindiqda qolgan pulga ancha vaqt qaray olmadi ham mashina chapga burilib qora massiv yo'nalishiga chiqdi manzilga yetib kelishguncha hech kim chu'rq etmadi yoshroq yigit tushib ketgach umid orqaga qaradi qopni tizzasiga bosib o'yga tolgancha o'tirardi chol tushaymi dedi u birdan "Yo'g'i," e? deb bir yubordi umid biror choyxona topilar bolam dedi tishi takkillab chol shuncha yurding qayga qarama osmon tengi uy o'lsin ekan bitta choyxona bo'lmasa choyxona choyxona deb o'ylandi umid yo'q men bilmayman lekin mehmonxonalar bor buni bilaman ularda joy yo'qligi aniq nima qildik endi ota bosh qotdi bolam cholning ovozi sal titraganday tuyuldi umid cholning ko'zlariga qaradi ular xuddi yoshlangandek yiltirardi hozir kun yorishadi men tushay bo'lmasa qayoqqa tushasiz shunday sovuqda tashqarini ko'rmayapsizmi tupuk tushsa qotyaptiyu deya go'yo cholni ushlab qoladiganday orqaga intildi umid mashina oynalari xiralasha boshladi yuring bo'lmasa mehmonxonaga olib boray dedi umid motorni yurgizarkan bu o'tirishda ikkimiz işte ham muzlab qolamiz qarang bir birpasda sovib ketdi mashina o'rnidan qo'zg'aldi yura yura bir baland uy oldida to'xtashdi shu sal mundoqroq mehmonxona ota kirsangiz yoshingizni hurmat qilib joy berishlari mumkin pulni qo'ying dedi umid otaning qo'ynini kavlayotganini ko'rib chol unamay engashib o'rindiqqa pul tashladi umid mashinani qo'zg'atishga qo'zg'atdiyu biroq tezlab keta olmadi chol mehmonxona eshigiga yetguncha kuzatib turdi nihoyat u ko'zdan yo'qoldi Xayriyat, sal ko'ngli o'rniga tushdi axir u yerdagilar ham odamku biroz yurgach o'rindiqlarda qolgan pullarga razm soldi yonidagi o'rindiqda beli bukilmagan uch so'mlik turardi beixtiyor chap cho'ntagidan yoshroq yigit bergan pulni oldi uch so'mlik orqaga qaradi o'rindiqda yangi qizil o'n so'mlik yotardi pullarni yig'ib cho'ntagiga solar ekan, umidning xayoli baribir cholda edi ahvoli nima kecharkin joy berishmasa-chi? keyin qayoqqa boradi sovuqda qotib qoladi-ku. qaytib borish kerak qishloq cholga o'xshaydi pasporti ham yo'qdir joy olishga qurug'idan uzatish lozimligini bilmas xudo saqlasin ertalab ovga chiqqanlarga uchrab qolsa-chi? borish kerak joy olgan bo'lsa ham hozir borsa topadi ko'ngli o'rniga tushadiku pulni ham ortiqcha qoldiribdi o'zi bir bechora hol odamga o'xshaydi hech bo'lmasa yarmini qaytarish kerak u mashinani ortga burdi uzoqdanoq cholni tanidi u g'ujanak bo'lib olgancha umid tomon tamam kelardi mashinani cholning yaqinida to'xtatdi muhabbat yugurgilab eshikni ochganda yolg'iz chiqib ketgan umid ikki kishi bo'lib ostonada turardi umid anchayin tetik yonidagi notanish chol esa titrab qaqshamoqda edi uy uyda ular shu darajada sovqotgan edilarki uyga kirganlariga ancha bo'lsa da muhabbat to'shak yozib bolish qo'yib tuzoqli xonni keltirgan bo'lishiga qaramay qunishgancha o'tira olmas edilar ota bu yoqqa keling umid otani vannaxonaga boshladi muhabbat sochiq tutdi issiq suvda bet qo'llarini yuvib ancha o'zlariga keldilar xon atrofiga cho'karkanlar ikkalovi ham choyli issiq piyolani kaftlari orasiga olib ho'play boshladilar tanalariga issiq yugurdi so'ngra miriqib suhbatlashdilar issiq elita boshladi umidning ko'zlari suzildi otaning boshi beixtiyor tez tez ko'ksiga tushib ketayotgandi oxiri o'tirgan yerlarida uxlab qoldilar muhabbat ustilariga bittadan ko'rpacha yopib qo'ydi umid uyg'onib soatiga qaradi peshin bo'lgan edi ota o'rinda yo'q oshxonada jiz bizni eshitib umid o'sha yoqqa yurdi turdilarmi uyqu pishdimi kooperativ taksist dedi qozon kovlayotgan muhabbat umidga miyig'ida kulib klient qani so'radi umid ikkalalari ham xaxolab ha -ha kulib yubordilar tohira bilan malik qo'yarda qo'ymay opoqi opoq qilib tashqariga olib chiqib ketishdi hozir kelishadi dedi muhabbat kim ekanlar u kishi dadam voy o'lay qanaqa dadangiz ikkovi yana kulishdi işte. o'sha yoshligimizda bizni tashlab ketgan dadammiz deya hazillashdi umid baribir emasmi bir odamda yaxshi odam ekan yetti qizi bir quchoq nevarasi bor ekan shahrimizni ko'rmagan ekan o'zi hech qayerni ko'rmaganman deydi bor bore deb yo'lga chiqqan ekan birdan havo aynibdi nima qiladi kelaverganda mana o'g'lim yo'q edi o'g'illik bo'ldim deydi yozda kampiri bilan kelishadi bizdan so'rasangiz xonim taksichilik og'ir ish ekan tavba qildik muhabbat mamnun kuldi yo'lakda bolalarining xushchaqchaq opaqi -ok opaqi -ok degan ovozlari eshitilar edi 1989 yil